Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala eşrafil enbiya'i vel mursalin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Teala'ya hamdü sanalar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salatu salamlar bulsun. Sizler bilen haftalık tefsirden bo'layotgan dersimizde Maryam surasını tefsirden kılıp ötüyotkendik. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أنا عند üçüncü durum hakkında ayet ötet. Üçüncü durum kafirlerde ayrımlar ve pozisyonlardan birisi. Bunlar dünyanın ahiretki takkas dedi yani. Şunlardan bana birisi misal keltir ayet dedi ki أفرأيت الذي كفر بآياتنا. Biz ayetlerimizde kafir bugün kimsenin görmezse mi dedi. Karamezsin bu adamın. Biz ayetlerimizde kafir bugün. Yine ayet dedi ki mabodo oxirat bo'ladigan bo'lsa, qiyomat bo'ladigan bo'lsa, o'shanda ham menga mol, dunyo, bola-chaqalar hamma narsa beriladi dedi. Bu dunyoda biroz boy badavlat yashagan o'sha o'lchovini oxiratga ham. Mabodo oxirat bo'lmaydi, oxirat bo'lmaydi. Mabodo bo'lib qolgan taqdirda ham o'sha joyda menga bola-chaqa, mol, dunyo, hamma narsalar beriladi deb qat'iyat bilan aytyapti. Qasam ichib ta'kidlab aytyapti. Şimdi Allah Teala ayet ki اَطَّلَ عَلْغَيْبَ اَمِدْ تَخْدَ عِنْدَ الرَّحْمَنِ يَحْدَ Bu adam o ayetten haberdar oldu mu? Yok ki Rabbisinin huzurunda, Rahman zat huzurunda vada avadın bu adam. Senge kıyamette bu dünyada her kanca kafir bu singem, her kanca işlerini kılıp etken bu singem, Allah Teala seni cennetke kiritedi, senge mal dünya bağlayacak hemen eserlerde bir edip Allah'ını aldı da sen vada aldın mı? Yok ki kelajakda o'zing bilib aytasan bu narsalarni deb Alloh taolo bayon qildi. Bu oyatni nozil bo'lishligining sababida aytishadiki, Habbob ibn Arad radhiyallohu anhu bu kishi temirchi bo'lib ishlagan jahiliyat paytida. Shunda Os ibn Vail degan mushriklarning kattasi, ya'ni Amr ibn al-As radhiyallohu anhu ning otalari endi kofir bo'lib o'lgan, o'sha Os ibn Vail bu odamdan qarz olgan, Habbob ibn Araddan qarz bo'lgan bo'ladi. Shunda Habbob ibn Arad uni oldiga qarzini talab qilib boradi. Qarzimni bering deb turib borsa aytadiki, agar sen Muhammadga kofir bo'lsang, senga qarzini beraman dedi. Tabiiyki Habbob ibn Arad bunga rozi bo'lmaydi. O'lib tirilsang ham shu o'rinda men u kishiga kofir bo'lmayman. Shunda o'lib tirilishdi eshitgan odam narga odam aytadiki, "Ey sizlar aytasizlar u hali qiyomat bo'ladi. O'sha qiyomatda jannat bor deysizlar. Şu kadar sılar birerler deyseler, o şu kıyamet bulup cennetki kirsen, menge o şu kadar sılar birerler. Ha yani baylik, mal, dünya, hemen nasıl birerlerdi menge. O şende seni bu karzini tolap kayaman deydi. Maskara kılıp ayetledi. Şundan Allah Ta'ala bu ayetten hasıl kıldı. Demek bu, gayetten haberdar buldu mu? Yok ki Allah Ta'ala bunge vade verdi mi? De. Allah Ta'ala kimlerge vade verdi cennette? Takvalarlarge vade verdi. Demek, bunu da bugün kimselerge vade vermedi. Bunu muqobilda Alloh taolo taqvodorlarga berdi ki Alloh taolo taqvo va'da bergan bo'lsa xilof qilmaydi albatta taqvodor bo'lgan kimsalarni Alloh taolo jannatlarga kiritadi. Kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-adabi madda. Alloh taolo unga javoban aytdiki kalla yo'q aslo aslo bunday o'ylash ketmaydi dedi. Biz u aytayotgan narsalarni hammasini yozib qo'yamiz dedi. Hali qiyomat kunida buni ustiga qo'yamiz bu narsalarni. Bunday deb masxara qilib kulayotganlarda hali afsnadomat qildiramiz buni dedi. وَنَمُدُّ لَهُ مِنَ الْعَذَابِ مَدَّ Şu aytayotgan gaplar uchun ham bunga azoblarni uzoq uzoq qilib beramiz dedi. Azoblarni qattiq qattiq uzaytirib beramiz bunga deb Alloh taolo aytdi. Unday bo'lgan masxara omuz suratda aytayotgan odamlarga Alloh taolo shunday qattiq bo'lgan ularga ogohlantiruvlarni berdi. وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا فَرْدًا U aytayotgan narsalarni hammasini biz undan olib qo'yamiz dedi. Bola-chaqa bo'lsin, mol dunyo bo'lsin, shu dunyoda ham olib qo'yamiz, oxiratda ham unga bermaymiz. وَنَرِثُهُ biz onu meros qilib olamiz. Biz o'zimizga olib qo'yamiz dedi. Ma yaqul aytayotgan narsalar aytdi-ku, boylik berilsa, mol dunyo berilsa, boshqa narsa bola-chaqa beriladigan bo'lsa, o'shanda seni qarzingni o'tab qo'yaman deb masxara qilib aytdi-da, Alloh taolay aytdi-ki, yo'q, uni hamma narsasini biz tortib olib qo'yamiz dedi. وَيَأْتِينَا فَرْدًا u bizni oldimizga yakka yagon yolg'iz bo'lgan holatda keladi. Hamma narsasidan xoli bo'lgan, ajralgan holatda yakka yolg'iz bo'lib keladi biz oldimizga dedi. Na yordamchisi bor, na tarafdori bor, na boyligi bor, na bola chaqasi, hech narsasi bo'lmagan holatda yolg'iz biz oldimizga kelib hisob kitobni beradi dedi. Buni Alloh taolo va'id qilib aytdi odamga. Ana undan keyin yana Alloh taolo
bu müşriklerden bir toifasını etkadı, bir toifasını üçüne kengi düşünceleri, mezharamız bu gengeplerini kilitir bütü de, ana ondan ki gen, üçüncü müşriklerine, törtüncü bu gen müşriklerine, türüm hakkı da pozisyası hakkı diyen ayeti bütü de. Allah Teala'ya, ular ilahlarını kıvarıştı gen, şeriklerini kılıştı gen, şu nasıl torsta ayeti bütü de. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزَّةً Bu müşrikler, kafirler, Allah'ını koyup durup özlerine hudalar kılıp alır. Bu hudaları butlar, sanamlar bulsun. Ya ki özler oluyorken baylik bulsun, abru bulsun, mertebe bulsun. Bunu bulsun. Allah Teala'nı koyup durup suyuna diyen nasılsı bulacak. O nasılsı sıkına diyen nasılsı bulacak. Şunu için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etkiler. Ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirhem. Ha, yani dinarge kul bugen, derhemge kul bugen kimseler baxt karar bulsun dedi. Şu baylikke üç bugen, şu baylikke sığına diyen kimseler, ular baxt karar bulsun, har bulsun deyip aytkenler. Şunday demek insan Allah Teala'nı koyup durup başka hudalarını kıvar ediyor. Mesela yekunu lehum izze. Ular için, ular özlerge azizlikini istep, hürmetini istep, özlerge hudalarını kıvar ettir. Demek, öşeler bilen kuvvetlenedi. Öşelerge suyenedi. Qiyinçilik başka paytlarda görüşürler ki iltica kıladı. Ana şunday bugün hudalarını kılıp alışadı adamlar dedi. Yukarıda aytib o'tdik biz odamlarni shaytonlar bilan birgalikda shunaqa to'g'ri bo'ldi bo'lgan odamlarni o'zlarini ham shaytonlarni ham qo'shib jamlaymiz dedik-ku demak aslida insoniyatga shirkni kirib kelishligiga shaytonlar sababchi bo'ladi. Bu hadisda keladi. Nuh alayhissalom davridan oldingi bo'lgan paytda shaytonlar kelib odamlarni qanday shirkka olib kirib ketganligi to'g'risida. Ana o'shandek ular odamlar shu hozirgi kunimizgacha qolgan demak odamlar Alloh taoloni qo'yib turib har xil narsalarga sig'inishar ekan. Bu sig'inish deganda faqatgina butlarni yuzimiz oldiga keltirmaylik, balki inson sig'inadigan narsalar juda ham ko'p. O'shanga sig'inib, o'shanga ishonadi. Bor butuni o'shanga bog'laydi, bu boylik bo'lsin, martaba, obro' bo'lsin, har xil shunga o'xshagan narsalar bo'lsin. Bu narsalardan o'zlariga azizlik istashadi. O'zlariga shu narsalarda qudrat istashadi. Kalla sayakfuruna bi'ibadatihim ma yakunun alayhim dhidda. Kalla dedi Alloh taolo yo'q aslo dedi. Ularga azizlik bo'lmaydi. Ularga hech qanaqangi manfaat bo'lmaydi. Ular manfaat istashdi ulardan. Obro, hurmat istashdi shu narsadan ortidan Alloh taolo aytdiki yo'q unday bo'lmaydi dedi. Sayak furuna bi ibadatihim. O'sha narsalari, sig'ingan narsalari, bu insonlar, shaxslar bo'lsin, yoki butlar bo'lsin, sanamlar bo'lsin, nimalar bo'ladigan bo'lsa ham, bular yaqinda u mushriklar qilgan ibodatini rad etishadi. Biz sizlarga bizga ibodat qilinglar demaganmiz dedi. Nasorolarga Iso alayhissalom hech qachon aytadi. Men sizlarga hech qachon unga ibodat qilinglar deb aytmaganman deydi. Yoki yahudlarga Uzayr alayhissalom aytadi. Ya'ni mushriklarga boshqa o'sha sig'inayotgan oldin solih deb e'tibor qilgan odamlar hammasi rad etishadi Alloh taologa o'zlarini sherik qilib qo'yganliklarini. Sayk furuna bi ibadatihim va yakununa alayhim didda va o'sha sig'inayotgan butlari bizni shafoat qiladi, bizga yordam beradi, bizga hojatlarimiz o'taydi. Xullas kalam Alloh taoloni oldida bizga o'rtamchi bo'ladi deb o'sha ishonayotgan, sig'inayotgan narsalari hammasi ularga qarshi dushman bo'lib qoladi. Chunki Alloh taoloni oldida haqiqatlar ochiladi. Hech qaysi bir o'zini Alloh taologa teng bo'lishligini istamaydi. Aksincha shunday bo'lgan odamlarga teskari bo'lib qoladi. Alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'uzuhum azza. Keyin Alloh taolo aytdiki, qaramaysizmi, ko'rmaysizmi? Biz o'zi aslida shaytonlarni kofirlar ustiga ularni gijgijlagani yuboramiz dedi. Qo'zg'agani yuboramiz shu narsalarga dedi. Demak, shaytonlar nima qiladi bu dunyoda? Insonlarga gunohlarni chiroyli qilib ko'rsatadi. Shirk, kufr amallarini insonlarga juda ham foydali narsa deb ko'rsatadi. Shuni juda ham bezab ko'rsatadiki, inson unasini oldi ozib qoladi ba'zan. Tashlab ketishlikka. Shuning uchun johil bo'lgan ko'plab odamlarni ko'ramizki, shaytonning ortidan yurib, har xil bo'lgan gunohlarga o'sha botqoqlarga botib qolganligini. Shundan Alloh taolo aytdi, demak shaytonlarning asosiy bu dunyoda qiladigan ishi insonlarni adashtirishlik. U o'ziga qasam ichib aytgan. Alloh taologa qasam ichib, ya'ni seni izzatingga qasamki, albatta men insonlarni adashtiraman dedi. Alloh taolo unga imkoniyatni berdi, xohlaganicha qildi, lekin meni solih bo'lgan bandalarimga ching o'tmaydi deb boshqa bir oyatda aytib o'tadi. Shundan Alloh taolo aytdi, ko'rmaysizmi, biz shaytonlarni kofirlar ustiga ularni shuna qo'zg'atadigan qilib yubormadikmi deydi. Yubordik-ku biz deydi. Nega shaytonga keyin ergashib ketishdi? Bu imtihon sinov uchun. Shayton kelib odamlarga hamma yo'lda chiroyli pul ko'rsatadigan bo'lsa, uni ortidan inson
ketavermasligi kerak ekan. Shaytonlarning qiladigan ishi 24 soat faqat insonni adashtirishlik. Mana shu narsani ustida faqat ular ustida ishlaydi. Qanday qilib adashtirsa ekan, qanday qilib uni shu yo'ldan og'dirsa ekan, ozdirsa ekan deb. Shuning uchun inson ojiz bo'lib qolgan o'rinda albatta Alloh taolo bilan quvvatlanish kerak. Shuning uchun a'udhu billahi minash shaytonir rojim deb doim aytamiz. Shu ko'rgan shaytonning yomonligidan bizga panoh bergin deb. Doim Alloh taolodan shu shaytonning yomonligidan, vasvasalaridan, uni har xil qiziqtirishlardan panoh berishini Alloh taolodan so'raymiz. Shuning uchun inson bardavom turish kerak shu narsada. O'zini kuchiga suyanib qolmasin. Men o'zim bas kela olmayman deb qolmasin. Balki inson doim Alloh taologa suyansinki, Alloh taoloning qudrati cheksizdir. O'zi bandalarini solih bo'lgan bandalar saqlab ham oladi. Hattoki shaytonga aytganki, sen meni solih bo'lgan bandalarimga tishing o'tmaydi deb. Shuning uchun inson solih banda bo'lishiga albatta Alloh taolo bilan bo'ladi. Alloh taologa bog'lanishlik bilan bo'ladi. Fala ta'jal alayhim. Shunday ekan, siz u kofir bo'lgan kimsalarga shoshilib ketib qolmang. Azob keladi ularga. Ular bir kun oladi shu uchraydigan narsasini oladi. Innama na'uddu lahum adda. Biz ularda hali hisob kitobini qilyapmiz dedi. Ha, biz o'zimiz ularni qadamini sanab yuribmiz dedi. Ba'zan bo'ladi-ku shunaqa gap. Ha, ular biz hisobimizda dedi. Ha, ularni qadamini sanab turibmiz dedi. Ya'ni hamma yo'g'ini biz kuzatib turibmiz dedi. Demak, Alloh taolo shunday dedi. Ularga shoshilib ketmang kofir bo'lgan, shumushlik bo'lgan odamlarga. Biz o'zimiz ularni hisobini qilyapmiz, o'zimiz ularni halokatini, falokatini beramiz. Shundan siz shoshilib ketmang. Alloh taolo o'zi qachon munosib bilganda o'shanda beradi, ungacha Alloh taolo ularga muhlat berib qo'yadi. Bu bilan o'sha kofirlarni nimaga xudolarga sig'inishligi o'zi aslida ularga bu xudolarga sig'inishligini kim ularga shu narsalarni qo'zg'atdi? Shaytonni aytib o'tdi. Demak, shunday ekan inson shaytondan doim panoh so'rashligi kerak bo'ladi. Ana undan keyin Alloh taolo mu'min toifa bilan kofirlar toifasini qanday holatda qiyomat kunida bo'lishligini aytib o'tdi. So'zlarga ham diqqat beraylik bu yerda. Juda ajib bir suratda Alloh taolo sifatlab o'tadi. Orasini ajratib, "Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafta." Biz taqvodor bo'lgan kimsalarni aytib o'tdik, jannat taqvodorlarga tayyorlangan. Aslida ularga o'sha jannat hozirlab qo'yilgan. O'sha jannat ularga meros qilib beriladi deb taqvodorlar, taqvodorlar deb aytib o'tildi. Demak, o'sha taqvodor bo'lgan kimsalar biz Rahmonga ularni elchilar qilib yuboradigan kunda dedi. Qiyomat kunida Alloh taolo taqvodor bo'lgan kimsalarni to'da-to'da bo'lib Alloh taologa elchilar qilib yuboradi. Vafta degani bir tomondan boshqa podshohga yoki bo'lmasa katta bir martabali bo'lgan, davlat martabali bo'lgan odamiga elchilar boradi-ku, u juda ham hurmat bilan kutib olinadi. Borganlarda ham jo'natganlar hurmat bilan jo'natadi, chunki qavmda eng obro'li odamlar bo'ladi. Narigi tomonga yetib borganda, narigi davlatga yetib borgan desa, ularni chiroyli bo'lgan suratda kutib olinadi. Ana o'shandek Alloh taolo shunday so'z ishlatdi. Demak, farishtalar ularni olib borayotgan paytda juda ham hurmat bilan olib boradi. Jannatga olib borayotgan paytda. Qiyomat kunida hisob-kitob maydoniga olib borayotganda ham ularni juda ham hurmat bilan, ularni izzatini joyiga qo'ygan holatda olib boradi. Shundan Alloh taolo Rahmonga ularni to'da-to'da shu elchilar qilib olib boradi, boradigan kunimizda dedi. Va nasuqul mujrimina ila jahannama yurdi. Endi mujrim bo'lgan jinoyatkor, kofir bo'lgan kimsalarni esa biz jahannamga qaratib haydaymiz dedi. Xuddi mol podani haydagandek haydalar ekan. Demak, Alloh taolo shunday iboralarni qo'lladi. Ularni Allohning nazarida hech qanday e'tibori yo'q. Taqvodor bo'lgan kimsalar sharafli bo'lganligi uchun, Allohning rahmatiga sazovor bo'ladigan kimsalar bo'lganligi uchun Alloh taolo shunday bir hurmat bilan ularni zikr qilib o'tdi. Lekin jinoyatkor bo'lgan kimsalarni esa ortidan biz ularni shunday haydab boramiz dedi. Va nasuqul mujrimina ila jahannama yurdi. Ya'ni bu olib borganimizda ham ularni chanqagan holatida olib boramiz dedi. Tasavvur qiling, mol poda ketyapti. Qachon chanqaydi? Uzoq turganligidan, birinchi suvsiz turganligidan, ikkinchisi esa ularni haydab borilgan paytida ozdan so'ylarini ovqatda juda ham chanqagan holatda bo'lib qoladi. Tepadan issiq urib turadigan bo'lsa, yana yuradigan masofasi qiyin bo'ladigan, mashaqqatli bo'ladigan bo'lsa, demak, har tomondan ular chanqagan holatda bo'lib qoladi. Inson dek o'zini qo'yib ko'rsin. Qaysi bir tomon inson uchun yaxshiroq? Albatta inson taqvodorlar bilan bo'lishlikni istaydi. U uchun esa inson endi bu dunyoda harakat qilish kerak. Negaki, shunchaki olma pish og'zimga tushdi degan bilan hamma narsa sodir bo'lib qolmaydi, hosil bo'lib qolmaydi. Inson o'ziga yarasha Alloh taolodan qattiq so'rash kerak. Jannat qadri qimmati baland bo'lgan narsa, uni inson shunchaki dangasalik bilan erisha olmaydi.
La yemlikune şefaate illa men ittehada indel rahmani ahde. Müminler Allah Teala'nın huzurunda erke bendeler bu kalat. Erke degenimiz Allah Teala'nın hürmetinde bu kalat. Şunun için Allah Teala'dan soruş. Perverdigar alem. Falancını özün dozaktan necat bergen. Müslümanlarga nisbeten aytışadı. Yakınlarga nisbeten. Tanışlarga nisbeten aytışadı. Şefaat kılışadı. Perverdigar alem. Şu bendin dozakta gitip kaptı. Günahları köplüğü sebepli. Özün şu günahlarını geçirip dozaktan necat bergen deyip. Yakınlarını mümin bugün yakınlarını Müslüman bugün yakınlarını soruşadı. Allah Teala köplerge icabat kılıyordu. Nergi tamam dediler ise, kafirler ise, hiç kim onlarga yardımcı bu miydi? Onlar ümit kigen, arzu kigen, kütken, öşe şefaat kıladı digen mutları onlarını reddetti. Onlarga düşman bu kılıyordu. Demek şundan, onlar dıkalatını insan tasavvur kılıştığı mümkün. La yemlikune şefaati illa men ittehada inda rahmani ahde. Qaysi bir kimsa Rahman bo'lgan zot huzurida shuni aytib o'tdik, Rahman degan so'zda Alloh taolo bu surada juda ham ko'p ishlatdi. Rahmatiga dalolat qiladi deb aytib o'tdik. Alloh degan ismini o'rniga Rahman degan o'sha haqiqatdan rahmdil, mehribon bo'lgan ismini Alloh taolo ishlatdi. Rahman bo'lgan zotni huzurida va'da olgan, o'sha yerda kelishuv olgan kimsalargina shafaat qilishga molik bo'ladi. Albatta hamma mu'minlar emas shafaat qiladigan. Alloh taolo o'zi tayin qiladi. Kimlergedir şefaat kılıçdik hukukunu beredi. Ferişteler buladı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buladı, salihler buladı, şehitler buladı. Göptülük göptülük şefaat kılıçı buladı. Lekin onların şefaat kılıçı buluşuyla Allah Ta'ala özü dayan etedi. Kimler şefaat kılıçdiki mümkünlüğüne Allah Ta'ala özü dayan etedi. Demek insan Allah Ta'ala'dan şefaat kılıçını soruyordu. Allah kabul kıladıkken bu ise onun şefaat sebeplik soruyken kimsesine cehennemden alıp çıkıp beredi. Yükün cennetliği bugün derecesine yuqorilatib beradi. Bu narsani aytib o'tganimizdek kofirlarga hech qanaqangi buni daxli bo'lmaydi. Ularga bu narsadan foydalanishlik imkoniyati umuman bo'lmaydi kofir bo'lgan kimsalarga. Va qalu ittakhadar rahman walada. Endi 5-chi bo'lgan kofirlarning pozitsiyasi turimi shuki ular aytdi, kofirlar aytdiki, Rahmon bo'lgan zot Alloh taolo o'ziga bola qilib oldi deb aytdi. Alloh taologa bola nisbatlashdi. Nasorolar İsa aleyhisselamını, Yahudlar Uzayr aleyhisselamını, ayrım Yahudlar Uzayr aleyhisselamını, müşrikler farişdelerini Allah'ın kızları deyişlerdi. Allah kendime nesiller de insanları dinleştirişmedi. Demek onlar Allah Teala'ya balanı nisbetleşti. Laqad ji'tum şey'en iddi. Allah Teala kasam içip takide ve etkisizler cüddeyem ahır bu gelinler sana kıldılarınız dedi. Allah Teala'ya şirk geldirip Allah Teala'nın balası deyiştik biz de şunu çekeyti kuyuşumuz mümkün. Alloh taolaning bolasi deydi, lekin Alloh taolo bu narsani juda og'ir qabul qildi. Negaki Alloh taolo qay darajadagi zot u unga kimlarni insonlar tenglashtiryapti. Hattoki payg'ambarlarni bo'lgan taqdir, Iso alayhissalomni bo'lgan taqdirda ham Allohga tenglashadigan hech kim yo'q. Shundan Alloh taolo aytdiki, sizlar qasam ichib aytdiki, dar haqiqat juda ham og'ir bo'lgan narsani, og'ir bo'lgan ishni, og'ir bo'lgan gunohni sodir etdilaringiz dedi. Og'irligini tasvirlab beryapti Alloh taolo. Allah Teala yakınladığın zulüm ne kadar ağır geldi Allah Teala tasvirle biriyetti. Tekadu s-semavatu yetefattarna minhu ve tenşakkul ardu ve tekhirul cibali hadda. En da'avlir rahmani velede. Adamlar Rahman zatke Allah Teala'ya balana nisbetle geldiği sebeplik. Allah Teala'nın balası bardı geldiği sebeplik. Bunlar balası bardı. İsa Aleyhisselam dedi. İnsanlar işte ki hürmetli bugün kimse nehti etti. Şimdi insanlar qayerdagi molni Allohga tenglashtirishadi. Kalamushlarni tenglashtirib sig'inishadi. Ya'ni nima narsalarni tenglashtirib sig'inishadi. Shundan takadus samovati tufat. Osmonlar o'sha gapdan, odamlar o'shanday deyishlikdan, o'shanday qilishlikdan parchalanib ketishlikka yaqin bo'ladi deydi. Vatan shaqqul ardu va yer yorilib ketay deydi. Vatakhirul jibali hadda tog'lar esa shunday qulab tushishlikka yaqin bo'ladi. Nimadan? Odamlar Alloh taologa shirk keltirganligidan dedi. Demek Alloh taolo shirk keltirishligini juda ham yomon ko'radi. U gunohni kechirmaydi ham. Hattoki inson o'sha dunyodan shunday o'tib ketadigan bo'lsa, mushriklarning gunohini kechirmaydi. Illo bu dunyoda tavba qilsa Alloh taolo kechiradi har qanday gunohni. Lekin shirk Alloh taolo uchun eng og'ir bo'lgan gunoh ekan. Alloh taolo shundan tavhidni yoqtiradi. Inson tavhidda bo'lishligini yaxshi ko'radi. Shu darajadagi og'irlik, og'ir narsa ekanligini Alloh taolo bizga tasvirlab berdi. Osmonlar parchalanib ketishga yaqin bo'ladi, yer yorilib, tog'lar qulab ketishlikka yaqin bo'ladi. Nimaga? Alloh taologa qachoniki ular bolani nisbatlaydigan bo'lsa dedi. Alloh taologa sheriklar qilgan paytda shunday Alloh taolo
juda ham og'ir narsa ekanligini tasvirlab berdi. Va ma yanbaghi lirrohmani an yattakhidha walada. Rahmon zot uchun, ya'ni Alloh taolo Rahmon kalimasini ishlatdi bu yerda. Rahmon ismini ishlatdi. Rahmon bo'lgan zotga birontani bola qilib olishlik loyiq emas dedi. Alloh hech kimni o'ziga sherik qilmaydi. Alloh qayerda-yu, yaratgan mahluqotlari qayerda? U kim bo'lishidan qat'iy nazar. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. Yer va osmondagi bo'lgan har bir kimsa Alloh taoloning huzuriga Rahmon, ya'ni Rahmon kalimasini ishlatib aytdi. Banda bo'lgan holatda keladi dedi. Kim bo'lishidan qat'iy nazar? Yer degimi, osmondagi kimsalarmi? Hammasi Alloh taoloning bandasi. Hech qaysi bir Alloh taologa sherik bo'la olmaydi. Hech qaysi bir Alloh taologa nima deydi, da'vo qila olmaydi. Sherikni da'vo qila olmaydi. Hammasi Alloh taoloning bandasi dedi. Shuning uchun insonlar uni sherik qiladi, lekin o'sha sherik qilingan narsalar esa o'zi u narsalarni rad etadi va o'sha sherik qilgan odamlarga o'zlari dushman bo'lib qoladi. Yuqorida bu oyat o'tdi. Laqad ahsahum addahum adda. Dar haqiqat biz ularni xato qilib hammasini hisoblab yuribmiz dedi. Demak, yana qaytarib aytdiki Alloh taolo, demak ularni bu gaplarini o'zimiz yaxshilab hisoblab qo'ydik, yaxshilab ularni saqlab qo'ydik. Bu narsalarni hal qiyomatda ular javobini beradi degan mazmunda. Va kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Ularni hammasi Alloh taoloning huzuriga qiyomat kunida yakkama-yakka keladi dedi. Demak, har bir kimsaning hisob kitobi Alloh taoloning huzurida yakkama-yakka bo'ladi. Alloh taolo uni yolg'iz o'zini hisob kitob qiladi. Bu mu'minlar uchun rahmat bo'ladi. Chunki mu'min gunoh qilar ekan hech kim undan voqif bo'lishligini xohlamaydi. Alloh taolo shunday qiladi. Mu'minni yolg'iz gunoh qilmasini hisob kitob qiladi-da gunohlarini kechirib yuboradi. U qilgan gunohlari Alloh bilan o'zining o'rtasida qolib ketadi. Lekin munofiq bo'lgan kimsalar, riyokor bo'lgan kimsalarni Alloh taolo oshkor hisob kitob qiladi. Kofir bo'lgan kimsalarni esa holi harob bo'ladi. Garchi Alloh taolo ularni yakka suratda men oldimga kelasizlar deb ularni qattiq qo'rqituv bilan aytdi. Inson o'zi suygan bo'lgan zotga yakka holatda borishligida ham to'g'ri qo'rqadi, lekin borganda xotirjamlikni his qiladi. Hisob kitobidan, gapirgan gapidan, qilgan muomalasidan xotirjamlikni his qiladi. Lekin shunday buyuk bo'lgan zotni oldiga yakka borib, u zotdan qattiq narsalarni eshitishligi inson uchun juda ham og'ir bo'lgan holat. Shuning uchun Alloh taolo bu narsa bilan ularni qo'rqitib aytdi. Hammanglar yakka-yakka meni huzurimga kelasizlar dedi. Undan keyin Alloh taolo mu'minlarga qanday marhamat qilishligini bayon qilib o'tdi. Innal ladina amanu va amilus solihati sayaj'al lahum ar-rahmanu wudda. Iymon keltirgan, solih amal qilgan kimsalarga Rahmon bo'lgan zot, mehribon, rahmdil bo'lgan zot o'z huzuridan muhabbat ato etadi dedi. Demak, Alloh taolo mu'minlarga, yaxshi amal qilgan kimsalarga o'zini tomonidan muhabbat beradi. Ularni yaxshi ko'radi. Shuningdek, bandalarni o'rtasida ham ularni bir-biriga muhabbatli qilib qo'yadi. Bir hadisda keladiki, Alloh taolo nido qiladi. Keyin farishtalar uni duodan o'zidan ketadi. Keyin Jibril alayhissalom birinchi bo'lib o'ziga keladi. Shunda aytadiki, Alloh taolo: "Ey Jibril, men falonchi bandamni yaxshi ko'rdim. Sizlar ham yaxshi ko'ringlar" dedi. "Siz yaxshi ko'ring va sizlar ham yaxshi ko'ringlar" dedi. Shunda Jibril alayhissalom yaxshi ko'radi, farishtalarga ham yetkazadi, ular ham yaxshi ko'radi. Osmon ahli yaxshi ko'rgandan keyin yer ahlini muhabbati qo'yiladi o'sha odamga nisbatan. Yer ahlini muhabbati u odamga nisbatan qo'yiladi. Demak, bu bilan Alloh taolo yaxshi ko'radi, osmon ahli, yer ahli u odamni yaxshi ko'radi. Nima uchun? Solih bo'lganligi uchun, yaxshi bo'lganligi uchun. Shuning uchun ba'zi insonlarni ham yaxshi ko'radi. Ko'plab odamlar yaxshi ko'radi. Alloh taoloning muhabbati tushganligidan. Shu bilan birgalikda yomon bo'lgan odamlarda ham. Birinchi Alloh taolo aytadiki Jibril alayhissalomga: "Ey Jibril, men falonchini yomon ko'rdim, sizlar ham yomon ko'ringlar" deydi. Farishtalar yomon ko'radi. Butun osmon ahli yomon ko'rgandan keyin yer ahlini qalbiga ham u odamga nisbatan adovat qilib qo'yiladi. Shuning uchun unday bo'lgan odamlarda hatto yaqinlari ham yomon ko'radi. Faqatgina unday bo'lgan odamlarga minnasa tamagirlik bilan yaxshi muomala qilish mumkin, xolos. Lekin aslida unday bo'lgan odamlarni qalban yomon ko'riladi. Fa innama yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi al-muttaqina va tunzira bihi qauman ludda. Biz sizga Qur'onni tilingizga yengil qilib qo'ydik deb Alloh taolo aytadi. Qur'on haqiqatan tilga o'qiganda yengil bo'ladi. Nima uchun? Litubashshira bihi al-muttaqin. Taqvodor bo'lgan kimsalarga o'sha Qur'on bilan bashorat berasiz. Qur'ondagi kelgan oyatlar, mukofotlar, jannat, ne'matlar yoki sabr qilsa uni oqibati yaxshi bo'lishligi bu narsalar bilan bashorat berasiz. Qur'on qissalarini o'qib berasiz.
Qur'ondagi kelgan oyatlarni o'qib berasiz, tilovat qilib berasiz. Va tunziro bihi qawman ludda va juda ham husumatgo'y bo'lgan, juda ham qattiq adovati dushmanligi bo'lgan odamlarni esa u bilan ogohlantirasiz. Chunki Qur'ondagi kelgan bunaqangi azoblarni bayon qilishligi haqiqatan insonni o'ylantirib qo'yadi. Agar aql fikri o'zida bo'ladigan bo'lsa, albatta inson bu narsalar haqida tafakkur qiladi. Boshqatdan o'zining hisoblarini o'ylab chiqadi. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا أنا أمدن كين بيغمبر صلى الله عليه وسلم قلبنا خاطر جام قرشي كيشون الله تعالى اتكي او خود دي بز بولاردان آلدن بو مشبكة مشبكلاردان آلدن قنجة قنجة لارنا حلاق قبتش لغم مز ولار حم بيغمبر لارك يشون قيسر لق قيان ده عدوات قيان ده دشمن لق قيان ده ولار يقرش حتى تهديد قيان اولدر قيان ورش قيان نمق قيان بوسا قيان لكن بس اشان دي بوغين كمس ya'ni halok qilganmiz, qancha qanchasini halok qilib tashlaganmiz. Hal tuhissu minhum min ahad, ulardan birontasini his qilyapsizmi hozir? Birontasini sezyapsizmi ularni? Birontasini kuchi, quvvati, boshqa biror narsasini sezyapsizmi ularni? Ya'ni hammasi yo'qib ketdi ular. Au tasma'u lahum rikza, yoki ularni birontasini ovozini bo'lsa ham eshityapsizmi ularni? Yo'q, ular hammasini halok qilib tashladi Alloh taolo. Yer bilan yakson qilib tashladi. Yer bilan bitta qilib tashladi ularni, yo'q qilib tashladi. Tamom. Qo'rqmang. Demak bu mushriklar agar shunday davom etadigan bo'lsa ularni halok qiladi. Yoki Alloh taolo ularga ofat balolarni yuboradi. Haqiqatan Badr jangida ularni avvalgilarni halokati bo'lgan. Keyin halok bo'lganlari halok bo'ldi, islomga kirganlari islomga kirib ketdi. Demak, mana shu bilan Maryam surasini tafsirini qilib o'tgan bo'ldik. Alloh taolo bu surani aytib o'tganimizdek Rahmat surasi deb nomladi. Shuning uchun Rahmon kalimasini juda ham ko'p aytib o'tdi. Taqvodorlar sifatini Alloh taolo ko'rsatib bayon qildi. Demak, insonlarni shunday taqvodor bo'lishlikka undadi. Shu bilan birgalikda ularga dushman bo'lgan, adovatda bo'lgan kimsalarni oqibat qanday bo'lishligini o'zi bayon qilib o'tdi. Demak, bu hayot kurashidan iborat ekan. Haq bilan botil o'rtasidagi kurashdan iborat ekan. Shuning uchun oldingi suhbatimizda ham aytib o'tdik. Bu oyatlarni zimnida kofirlarda o'sha bag'ri kengligi haqida gapirib o'tib, lekin din to'g'ri keladigan bo'lsa, islom haqiqat to'g'ri keladigan bo'lsa, kerak bo'lsa bag'ri kengligini bir chekiga yopib qo'yishadi. Adovat dushmanligini zimdan yashirgan, ba'zini esa oshkor bo'lgan suratda qilishadi. Hech qachon haq bilan botil jamlanolmaydi. Ayrim o'rinlarda jamlangan taqdirda ham katta bo'lgan o'rinlarda bular hech qachon jamlanolmaydi. Ikkalasi birga bo'lolmaydi. Shuning uchun botil haqni hech qachon bag'rini ochib qabul qilmaydi. Uni yo'q qilishga harakat qiladi, ovozini o'chirishga, odamlarni ko'zdan uzoq qilishga, adashtirishga, nima bo'lsa ham shu odamlardan shu narsani yo'q qilishga harakat qiladi. Lekin bu haqni orqasida Alloh taolo turibdi. Shuning uchun va in tasbiru va tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. Agar sizlar taqvo qilib, shunday ham aytdi, taqvo qilib, Allohning aytganlarini qilib, qilmadiganlardan tiyilib, sabr qiladigan bo'lsalaringiz, harakatda bardavom bo'ladigan bo'lsalaringiz, ularni qiladigan hiylalari sizlarga zarar bermaydi dedi. Demak, Alloh taologa bog'lansanglar, taqvo qilsanglar, kerakida sabr qilib Alloh taologa mahkam bog'lanadigan bo'lsanglar, shunda o'z diningizni saqlab qolasizlar. Hidoyatda, to'g'ri yo'lda saqlab qolasizlar. Ularni la yadurukum kaydum shay'a, ularni hidoyatlari sizlarga zarar bermaydi. Aks holatda zarar berishi mumkin. Inson taqvo qilmasa, Alloh taolodan uzoq bo'lib qoladigan bo'lsa, shayton osonlikcha adashtirib ketadi. Yoki kofirlarning qo'liga osonlikcha tushib qoladi. Shundan aytib o'tdiki oyatda alam taro anna arsalna shayatin al kafirin ta'uzuhum azza shaytonlarni kofirlarga yuborganimizni ko'rmaysizmi? Ha, ularni juda ham qo'zg'atadi. Jihol joniga qo'ymasdan olib ketib qoladi. Ey yuror biz bilan yuravergin, ketavergin. Qani billa bo'laylik deb insonni xoli joniga qo'ymasdan olib ketib qoladi. Ba'zan bu narsani musulmonga nisbatan ham qo'llashadiku. Qani ichavur deb turib olgan insonni ichirib yuboradi. Narkotik bo'lsa chektirib yuboradi. Yo boshqa qo'llar maqvor gunohlarga kirgizib yuboradi. Shunaqa darajada insonlarni shaytonlar yoki jinlarni shaytonlari. Ana o'shanday kuchli bo'lgan narsalardan inson himoyalanib saqlanib qolishi uchun faqat Alloh taologa taqvo qilish kerak ekan, hamda Allohning yo'lida sabr qilib harakat qilish kerak ekan. Shunda ularni hiylanayralari insonning diniga zarar beradi. Ba'zan jasadiga zarar berishi mumkin. Boyligiga zarar berishi mumkin, lekin diniga zarar bera olmaydi. Mayli, Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin, xato kamchiliklarimizni o'zi kechirsin. Alloh taolo bilganlarimizga amal qilishlikni, bilmaganlarimizni esa o'rganib, uni o'zimizga hosil qilishlikni Alloh taolo hammalarimizga muvaffaq qilsin, oson qilsin. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk. Allohumma anfa'na bima 'allamtana va 'allimna ma yanfa'una va zidna ilma.
Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Kelgusi suhbatimizdan inshaalloh Toha surasini tafsiridan davom etamiz.